Necha yil deganda sinfdoshlar yig'ildik. Sinfdoshlar gruppasini o'chiramizda, oqibat gruppasi deb. Давай, ketdik. Bugun yig'layapmiz biza. Aka, 10 kilo qo'yinglar shundan. Alo. Alo, Avaz, kelmayapsanmi? Kasalxonadaman, mazam yo'q. Aa, gripp birinchi reys bilan kelib sani uribdi-da. A, bo'pti, sog'liqqa qara. Gaplashamiz. Xotin bolani chaqirdan ovqatlar siz давай, choy ichamiz. Telefon o'chib. Hurmatli граждан lar, 9 kishi qoldik. Ana tupur-tupur ovoz kelyapti, sinfdoshlar kelyapti. A, past diskoteka. Aytdim, gonoga ur ur degan звук kelyapti. Abonent apparati o'chirilgan. Uka, telefoning bormi, berib tur. Iltimos, hisobingizni to'ldiring. Aka, 60 ming tashlasangiz yonadi. Uka, yo'qolda bu yerda. E, qolsa uyga olib ketamiz. Mana baliqlaringiz tayyor, akajon. O'zi baliqni yaxshi ko'raydim. Mana bilan qilgan ishidan keyin baliqdan ham ko'nglim qolib ketdi. 8 kiloni nima qilamiz? Labbay, akajon. Kel, o'tirib biz bilan bir baliq ye. Ish boshqaruvchi qo'ymaydi-da. Boshqaruvchini ham chaqirishib. Aka, 5 ta sinfdoshlar guruhi to'liq kelmadi, aka, baliq mana erimda turibdi. Uzrda, men bugun ishlarim chiqib qoldi. Ertaga choyxonaga keladiganlar okey bossin. Jo'ralarim мужик, jo'ralarim крутой.